Брюсли. To'liq ismi Li Xiaolun. Xitoycha Брюсли so'zi kichik ajdoho ma'nosini anglatadi. Брюсли 1940-yilda AQShda safarda yurgan xitoylik teatr aktyorlari oilasida tug'ilgan. 11 yoshdan Shaolin maktabi ustasi Epmendan ushu kunfu saboqlarini oldi. 17 yoshda San Fransiskoga ketib oshpazlik qildi. O'qishga kirdi, kunfu maktabini ochdi. Yakka kurashning Jetkundo deb atalgan maxsus yo'nalishiga asos soldi. 1965-yilda sport mashg'ulotlari asosida olingan film unga shuhrat keltirdi. Gollivudga taklif etildi. Katta boss, shiddatli musht, ajdahoning chiqishi, ajdaho yo'li, ajdaho bilan olishuv filmlarida suratga tushdi. O'zi ham Gonkongda Concord studiyasini ochib, o'lim bilan o'ynashish filmi ustida ish boshladi. Og'ir kasallikka chalingan Брюсли shifoxonada yakka kurashga bag'ishlangan yengilmas musht yo'li kitobini yozib tugatdi. Sog'aygach filmning 20 daqiqasini suratga olishga ulgurdi. O'limiga noto'g'ri qabul qilingan dori sabab bo'lgan degan tashxis qo'yilgan. Afsonaviy Брюсли 1973-yilda Gonkongda vafot etdi. Брюсли tufayli Gollywood kung-fu nimaligini o'rgandi. Jang san'atlari ustasi va instruktor, faylasuf, rejissor hamda Jetkundo asoschisi Брюсли juda erta 32 yoshda hayotdan ko'z yumdi. Birinchi fakt: sekinlashtirilgan syomka. Брюслининг tezligi shu qadar yuqori ediki, u ovqatlanish tayoqchasi yordamida havodagi guruchni tutib olishga qodir edi. Tomoshabinlar uning harakatlarini farqlay olishi uchun filmlarda jang sahnalari biroz sekinlashtirilar edi. Ikkinchi fakt: tanga yordamida ko'rsatiladigan fokus. Брюсли birovning kaftidagi tangani olib, uning o'rniga boshqasini qo'yishni shu qadar tez bajaradiki, tangani ushlab turgan odam buni payqamay qolishi mumkin edi. 3-chi fakt: o'lim o'yini. Брюсли o'lim o'yini filmida vafotidan so'ng bosh rolni ijro etgan. Filmda uning dafn marosimida olingan sahnalar mavjud. Aktyor syomkalar yakunlanishidan oldin olamdan o'tgani bois ayrim sahnalarda montaj va dublyorlardan foydalanilgan. 4-chi fakt: jahlimni chiqarma. Jang sahnasidagi sherigi Bob Wall yo'l qo'ygan xato tufayli shishada qo'lini kesib olgan Брюсли raqibiga shunday zarba berganki, uning himoya uchun ko'tarilgan qo'li sinib qolgan. Jarohat olgan qo'lini ishlatmaslik uchun Li boshqa qo'li bilan zarba bergan. Ammo zarba kuchini to'g'ri hisoblay olmagan edi. Vol esa zarba bu qadar kuchli bo'lishini kutmagandi. 5-chi fakt: 11 sekund. 1962-yilda Брюсли 11 sekund davom etgan jangda raqibiga 15 ta zarba berib, uni nokautga uchratgan. Muxlislari haligacha uning bir duyum naridan turib beriladigan zarbasini takrorlashga harakat qiladi. 6-chi fakt: bir qo'lda 50 marta yotib turish. Брюсли bitta qo'lining katta va ko'rsatkich barmoqlarida turib, 50 marta boshqasida yana 50 marta yotib tura olardi. 7-chi fakt: Gonkong chempioni. Брюсли 1958-yilda cha-cha-cha raqsi bo'yicha Gonkong chempioni bo'lgan. O'shanda u 18 yoshda edi. 8-chi fakt: umurtqa pog'onasi jarohati. Брюсли umurtqa pog'onasidan olgan jiddiy jarohatni yengib o'ta olgan. Mashg'ulotdagi muvaffaqiyatsiz harakat tufayli uning 4-chi umurtqasiga zarar yetgan. Bu amalda sport karyerasining yakuni degani edi. Shifokorlar Брюс yarim yil davomida boshqatdan yurishni o'rganishi lozimligini, umrining oxirigacha og'ir yuklamalardan qochish kerakligini aytgan. Lekin u o'z terapiyasini ishlab chiqib, nafaqat tuzalib ketgan, balki ilgarigidan ham baquvvatroq va epchilroq sportchiga aylangan. 9-chi fakt: Jeki Channing adabini bergan. Bir kuni Брюсли tasodifan Jeki Channi do'pposlagan. Ajdarning chiqishi filmida u Jekining yuziga aso bilan zarba bergan. Ammo yosh Jeki bu voqeani hazilga yo'ygan va o'zi muxlislik qiladigan afsonaviy aktyor bilan
yaqinroq tanishish imkoniyatidan foydalanib qolgan. 10-fakt. Sinib qolgan boks grushasi. James Coburn Lee tomonidan jang san'atiga o'rgatilgan kino yulduzlaridan biridir. Bir safar u bilan mashg'ulotlar o'tkazish paytida Bruce Lee 68 kg'lik boks grushasini sindirib qo'ygan. 11-fakt. Bruce Lee Chuck Norrisdan kuchliroq bo'lgan. Chuck Norris bu haqda gapirishni yoqtirmaydi, lekin bir safar do'sti Bruce Lee jangda uni osonlikcha yengishini tan olgan. 12-fakt. Yengilmas jangchi. Bruce Lee dunyodagi yagona yengilmas jangchi Buyuk Gamning muxlisi edi. Buyuk Gamning faoliyati 50 yil davom etgan. 13-fakt. Bruce tinchlik ramzi. Bosniyaning Mostar shahrida Bruce Lee'ning haykali o'rnatilgandi. Negaki u aholining barcha etnik qatnamlariga birday yoqardi. Keyinchalik haykal buzib tashlandi. 14-fakt. Bruce Lee boks texnikasini o'rgangan. Bruce Lee Muhammad Ali'ning muxlisi bo'lib, uning janglarini videotasmada qayta-qayta ko'rgan. Lee uning harakatlarini sinchiklab o'rgangan. 15-fakt. Ikugesik. Bruce Lee 32 yoshda ikugesik og'riq qoldiruvchi preparati bilan allergik reaksiya oqibatida vafot etdi. 16-fakt. 0.5 sekund. Bruce Lee'ning tezligi rasman qayd qilingan. 1 metr masofadan beriladigan zarbaga 0.5 sekund sarflangan. Ayrim jang sahnalarida u 50 nafar raqibini bir necha sekundda yiqitgan aks etgan. 17-fakt. Nemis qoni. Uning onasi katolik e'tiqodida bo'lib, bir tomondan nemis edi. 18-fakt. Epman va Bruce Lee. Bruce Lee'ga jang san'atini o'rgatgan kishi Epman Afyonga pul topish uchun o'z sport maktabini ochgan edi. Bruce Lee unga kung-fu texnikasini faqat xitoyliklar uchun saqlab qolib, chet elliklarga oshkor qilmaslikka va'da bergandi, lekin u so'zining ustidan chiqmadi.